Глобал пандемия. Бүгінгі күнді ең ағыр юкләмі тіббиот кетші епті. Фақат бізде емес, дүниода шындай. Авал күзәтілмеген бір давырны, тәжірибәләріні баштан өткес мақтамыз. Бұл шароетті муаммолар көпайш хам таби. Пойтақтымыздагі ақбарат ва оммави коммуникациялар агентлігіде мутахасилар хар күні көрлі өткен чаралар ва ахалыны хаватырге салы өткен халатлар юзастан малымат берші епті. Өткен набатыгі брифинглерден мұхбырмыз хабар қалады. Коронавирус yuqtirganlikda shubha bo'lsa, qayerga murojaat qilish kerak? Tez yordamga qo'ng'iroq qilsak, sizga, sizdagilar oilaviy poliklinikaga murojaat qiling deydi. Tayinli tizim kerak. Bolalar va o'smirlarning koronavirus bilan kasallanish ehtimoli qay darajada? Xususiy klinikalarda koronavirusga test olishni taqiqlash haqida birorta qaror bormi? Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi fuqarolardan kelib tushgan shu kabi savollarga javob berdi. Shuningdek, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi mas'uli ham aholining tizimga taalluqli murojaatlari va savollariga to'xtalib o'tdi. Aksariyat fuqarolarni viloyatlar va Toshkent shahriga avtotransport vositalarining kirishi va chiqishi, karantin davrida yuk mashinalarining harakatlanishi, shuningdek, 18-19 va 25-26 iyun kunlari butun sutka davomida avtotransport vositalarining harakati to'liq to'xtatilishi kabi masalalar qiziqtirgan. Respublika maxsus komissiyasining 2020 yil 10 iyuldagi 35 son yig'ilish bayonining 3 bandiga asosan joriy yilning 18-19 iyul hamda 25-26 iyul shanba va yakshanba kunlari butun sutka davomida respublika miqyosida harakatlanish, shuningdek, avtotransport vositalarining, shu jumladan yo'nalishsiz taksilarning harakati to'liq to'xtatiladi. Ushbu manta nazarda tutilgan cheklovlar maxsus ruxsatnoma stikerlar asosida harakatlanadigan avtotransport vositalari hamda avtotransport vositalari harakatlanishiga maxsus ruxsatnomalar talab etilmaydigan hollarga nisbatan tatbiq etilmaydi. COVID-19 ga qarshi hukumat idoralari tomonidan ko'rilayotgan choralar mavzusidagi matbuot anjumanida mamlakatimizdagi shu kecha kunduzdagi vaziyat, tibbiy muassasalardagi holat, murojaatchilar bilan ishlash, call markaz faoliyati, test olish jarayoni bilan bog'liq yangiliklar yuzasidan ma'lumot berildi. Rejalashtirilayotgan yana bir yo'nalishimiz, u ham bo'lsa immunoferment analiz va immunoximiyaluminesent analizni yo'lga qo'yamiz. Bu IFA va IHLA analizlari qo'yilishi rejalashtirilyapti va ular yo'lga qo'yilgandan keyin immunoferment analizi bizga o'sha organizmda koronavirusga qarshi immunoglobulin G'ni aniqlab beradigan bo'lsa, bu demak, bemor bu kasallik bilan kasal bo'lib tuzalgan, o'zi bilgan yoki bilmagan holda simptomsiz o'tkazib yuborgan bo'lishi mumkin va immunoglobulin M deganini agar aniqlab bersa bu analizim IHLA, unda demak u hozirgi davrda bemor hisoblanadi, PCR bilan barobar analiz. Uni ham yo'lga qo'yamiz. Anjumanda aytilgandek, hozirda xususiy sektorlarda ishlayotgan laboratoriyalarga PCR tekshirish vakolati berilgan. Xususiy klinikalar hatto fuqarolarning uyiga borib ham analiz olishi va tahlil natijasini fuqarolarga telefon orqali aytishi mumkin. Shuningdek, moderatorlar davo choralari bo'yicha malakali mutaxassislar, shifokorlardan maslahat va tavsiya olish mumkin bo'lgan onlayn platforma yaratish ustida ishlanayotganini ma'lum qilishdi.